Assalomu alaykum. Gruppadoshlar, yaxshimisizlar, zo'rmi, tinchmi, sog'liqlar yaxshimi? Mana bu klinkerlarimiz, g'ishtlarimiz chiqdi. Uyga ham ursa bo'ladi. Mana. Uyga ham ursa bo'ladi. Xohlang, nima desam bo'ladi? O'choqxonaga ham yopishtirsa bo'ladi. Bular shunaqa klinkerlarda. Tushundingizmi? Mana shunaqa narsalarni ham chiqazyapmiz. Bu yerga mana sarig'i bor. Sariq korishni chiqazyapmiz. 55 somon kvadrat metri. 55 somondan. Hozir biz akamizga chiqazib beryapmiz. O'choqxona, mangal hammasiga teradi. Mana shuni aralashtirib teradi. Yana kimgadir qiziq bo'lsa, mana bu yerga fasadniy plitkalarimiz ham bor. Молочный цвет. 88 somon kvadrat metri. Mana bu yerga угол larga bor mana. Угол larga bor. Угол larga, цоколь larga hammasidan bor akalar. Shunaqa.